Assalomu alaykum, efirda yangiliklar informatsion dasturi, studiyada Mehribon Nuraddinova. Yoshlarning huquqiy savodxonligini oshirish va ular o'rtasida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan jinoyatlarning oldini olish va shu bilan birgalikda yoshlar o'rtasida mavjud muammolarni hal qilish maqsadida joylarda prokuror va yoshlar uchrashuvlari tashkil qilinmoqda. Yoshlar bilan ishlashda madaniy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish prezidentimizning 2019-yil 27-dekabr kungi ma'ruzasi ahamiyatini keng tushuntirish maqsadida joylarda mutasaddi rahbarlarning yoshlar bilan uchrashuvlari o'tkazilmoqda. Uchrashuvlarda yoshlar qalbida vatanga sadoqat, mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarga daxldorlik tuyg'ularini shakllantirish masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. 5-fevral kuni Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 35-sonli umumta'lim maktabida tuman prokurori o'rinbosari Ulug'bek Allabergenov yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda tumandagi korxona tashkilotlar rahbarlari turli yo'nalishlar bo'yicha yuqori natijalarga erishgan faol o'quvchi yoshlar ishtirok etdilar. Yig'ilishda tuman prokurori o'rinbosari Ulug'bek Allabergenov yoshlarga davlatimiz tomonidan yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, jamiyat ravnaqiga munosib hissa qo'sha oladigan komil insonlar bo'lib yetishish lozimligi, buning uchun faqat o'qib o'rganish, intilish, harakat qilish kerakligini gapirdi. Majlisga murojaat nomasida ilgari surilgan g'oyalar, mazmun mohiyat haqida atroflicha so'z yuritdilar. Undan tashqari yangi O'zbekistonni xalqimiz bilan birgalikda barpo etamiz degan ulug'vor maqsadlar zamirida ertangi kelajagimiz, yurtimiz taraqqiyoti masalasi turganligini, bu ezgu maqsadlarga albatta yoshlar bilan birgalikda erishish mumkinligini, buning uchun yoshlar har tomonlama faol bo'lishlari kerakligi xususida gapirdilar. Shundan so'ng yoshlarga orzu umidlarni ro'yobga chiqarishlarda ko'maklashish, bandligini ta'minlash, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi bo'yicha tumanda qilinayotgan ishlar, yoshlar tadbirkorligini rivojlantirish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar xususida so'z yuritildi. Ochiq muloqot tarzida bo'lib o'tgan uchrashuvda yoshlarning takliflari, tashabbus va muammolari ham o'rganildi. O'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilgan yoshlar to'liq javoblar oldilar. Salomatlik, oliy boylik xuddi ana shu ezgu tamoyilni inobatga olgan holda bugun sog'liqni saqlash tizimida ko'pgina samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa yuqumli kasalliklarning oldini olish maqsadida tibbiy ko'riklar o'tkazilmoqda. Mamlakatimizda aholi salomatligini muhofaza qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada sog'liqni saqlash tizimini isloq qilish, jumladan malakali vrachlar tayyorlashni yo'lga qo'yish, tibbiyot muassasalari moddiy-texnik bazasini mustahkamlash, ayniqsa kasallikning oldini olish, erta aniqlash va bartaraf etishda muhim bo'g'in bo'lgan qishloq vrachlik va oilaviy poliklinikalar faoliyatini rivojlantirish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Ellikqal'a tumani Amirobod ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli Ibn Sino qishloq vrachlik punkti ham aholi uchun ayni muddao. Bunday imkoniyatdan aholi juda xursand, chunki endi ular uzoq yo'l bosib tuman tibbiyot birlashmasiga emas, balki o'zlariga yaqin bo'lgan poliklinikada malakali shifokorlar ko'rigidan o'tmoqdalar. Guvohi bo'layotganingizdek, hozirda deyarli aholining barchasi shu yerga kelib davolanmoqdalar. Qolaversa, endi qishloq aholisi tez tibbiy yordamni ham ko'p kutish mayda. Klinik tahlillar topshirish, shifokorlardan malakali tibbiy yordam olish uchun tuman markaziy shifoxonasiga borishga hojat qolmadi. Bu esa aholi vaqtini hamda daromadini tejaydi. Bizning Ibn Sino qishloq vrachlik punktimiz Amirobod hududida joylashgan bo'lib, 4 nafar oliy ma'lumotli shifokor, 21 nafar o'rta tibbiy xodim, 11250 nafar aholiga xizmat qilib kelmoqdamiz. Asosiy vazifamiz aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, kasalliklarning oldini olish bo'yicha profilaktik chora-tadbirlarni o'tkazish, oilada tibbiy madaniyatni shakllantirishdan iboratdir. 2020-yilning ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb ataganligi biz shifokorlarning zimmasiga juda katta mas'uliyat yukladi. Biz shifokorlar aholini elektron ro'yxatga olib,
Her bir ambulator kartanı elektron şekillendirip çıkışımız gerek. Ondan taşkarı, mene özümüz güvahı bulup gelmektemiz ki, şu tibbiyat sahasına beriliyotken itibar neticesi de Respublikamızda ixtisoslaştırılgan merkezlerinin teşkil kılınışı, vilayette ularının filiallarını barpo etilişi ve kışlak joylarda birlamchi tibbi sanitariya muassasalarida aholiga ko'rsatilayotgan tibbi xizmatni yaxshilash uchun qishloq vrachlik punktlarini jihozlash, qishloqlarda qishloq oilaviy poliklinikalari tashkil qilish va bu qishloq oilaviy poliklinikalarida mutaxassislar bilan ta'minlanishi, pediatr, umumiy terapevt, akusher-ginekolog, xirurg, stomatologlar aholiga xizmat qilishi yo'lga qo'yildi. Bizning qishloq vrachlik punktimiz ham zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlangan, zamonaviy, shinam, chiroyli xonalarda aholiga xizmat qilib kelmoqdamiz. Sog'lik bu insonning eng katta boyligidir. Yurtimizda tibbiyot sohasiga ham alohida e'tibor qaratilayotgani bejiz emas. O'tgan yillarda aholini tibbiy xizmat bilan qamrab olish bo'yicha ulkan ishlar amalga oshirildi. Darhaqiqat, bularning barchasi xalqimizga zamon talablariga mos yuqori sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish va aholi salomatligini mustahkamlash va tibbiy madaniyatni yuksaltirishga xizmat qiladi. Hozirgi kunda ushbu qishloq vrachlik punktida ayollar maslahatxonasi, oila markazi, stomatologiya, laboratoriya hamda ijtimoiy dorixona mavjud. Ijtimoiy dorixonada barcha turdagi dori-darmonlar mavjud bo'lib, aholi ushbu dorilarni arzon narxlarda xarid qilmoqdalar. Hozirgi paytda uchrab turgan o'tkir respirator kasalliklar, yuqumli havo tomchi yo'l bilan yuqadigan yuqumli kasalliklar to'g'risida aholi o'rtasida, xonadonlarda, maktablarda keng tushuntirish ishlarini, targ'ibot ishlarini olib borishmoqda. Bu kasalliklar televideniya, internetlarda keng shov-shuvlarga sabab bo'layotgan kasallik to'g'risida ozgina aytib o'taman. Koronavirus kasalligi to'g'risida bu kasallik Xitoy Respublikasida aniqlangan bo'lib, hozirgi paytda bizani respublikamizda hali aniqlanmagan. Shunda ham kasallikni oldini olish, profilaktika chora-tadbirlari to'g'risida ishlar olib borilmoqda. Bu kasallik o'tkir respirator kasalliklarga o'xshash belgilar bilan kechadi. Yashirin davri 14 kungacha bo'lib, isitmalash, yo'tal, tana haroratining ko'tarilishi va tezda o'pkaga pnevmoniya asorat berishi bilan kechadigan kasallik bo'l hisoblanadi. Bu asosan hayvonlar bilan kontaktda bo'lganda va bemorlar bilan muloqotda bo'lganda, kasal yuqtirgan, kasallik yuqtirgan bemor bilan muloqotda bo'lganda yuqib qolish mumkin, odamdan odamga yuqishi mumkin. Mana shu kasalliklarning oldini olish maqsadida shunday tavsiya berar edimki, aholiga isitma ko'tarilganda tezda shifokor ko'rigida bo'lib o'z vaqtida muolaja olish, o'z boshimchalik bilan aptekalardan dori-darmonlarni har xil grippga, yo'talga dorilarni o'z boshimchalik bilan olib qabul qilmasliklarini so'rardim. Bu aks holda bu yomon oqibatlarga olib kelish mumkin. Salomatligiga, bemorni salomatligiga yomon ta'sir qilish mumkin. Shu maqsadda bizani tibbiy xodimlarimiz, patronajlarimiz xonadonlarda, maktablarda bo'lib tushuntirish ishlarini olib borishmoqda. Shuningdek, mazkur qishloq vrachlik punktida har hafta aholiga kuz-qish mavsumida aholida uchraydigan yuqumli kasalliklar haqida tushuntirish targ'ibot ishlari olib boriladi. Ko'pchilikning qo'rquviga sabab bo'layotgan koronavirus kabi yuqumli kasallikning oldini olish borasida tibbiyot xodimlari birgalikda targ'ibot ishlari ham olib bormoqdalar. Darvoqe, ushbu oilaviy poliklinikada tez tibbiy yordam xizmati ham yo'lga qo'yilganligi aholiga birinchi tez tibbiy yordamni ko'rsatishga va kasalliklarni profilaktika qilishga xizmat qilmoqda. Ayni paytda esa mazkur qishloq vrachlik punktiga kuniga 30 dan ortiq fuqaro murojaat qilmoqda. Bu esa albatta sohadagi o'zgarishlarni xalqimiz sezganliklari va bu imkoniyatlardan to'liq foydalana olayotganlaridan dalolat beradi desak adashmagan bo'lamiz.
Xabaringiz bor, har bir oyda ma'lum bir fan oyligi doirasida ochiq darslar tashkil qilinib kelinmoqda. Jumladan fevral oyi aniq fanlar oyligi deb e'lon qilindi. Dasturimizning navbatdagi lavhasida Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 16-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilgan ochiq darsdan tayyorlandi. Umumta'lim muassasalarida o'tkazilayotgan fan oyliklari o'quvchilar bilimi va o'qituvchilar kasb mahoratini oshirishga xizmat qilmoqda. Ellikqal'a tumanining barcha ta'lim muassasalarida joriy yilning dastlabki oyidan boshlab fan oyliklari doirasida ochiq darslar tashkil qilina boshladi. Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 16-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi o'qituvchilari doim o'z kasbiga mas'uliyat bilan yondashib, dars mashg'ulotlarini o'zgacha noan'anaviy usulda tashkil qilishadi. Jumladan bugunning o'zida maktabning malakali pedagoglari tomonidan boshlang'ich sinflarda 3 ta ochiq dars tashkil qilinib, yuqori saviyada o'tkazildi. Mana bugun Ellikqal'a tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 16-son umumiy o'rta ta'lim maktabining 2-B sinfida matematika va informatika fan oyligi munosabati bilan matematika fanidan yangi PET texnologiyalari asosida noan'anaviy 1 soatlik dars ochiq darsini o'tkazdik. Bu dars jarayonida sinfimiz, ota-onalari va maktabimiz o'qituvchi jamoasi qatnashdi. Dars jarayonida turli metodlardan va zamonaviy PET texnologiyalar asosida darsni o'tkazdik. O'quvchilarimizning matematika faniga bo'lgan qiziqishlari juda yaxshi. Bundan keyin ham mana shunday ochiq darslarni har xil o'yin va metodlar orqali tashkil qilib o'tkazsak, nur ustiga ila nur bo'ladi va bu yo'lda o'z kuch qudratimni, g'ayratimni sarflashga va'da beraman. Boshlang'ich sinflarda noan'anaviy tarzda tashkil qilinayotgan ochiq darslar eng avvalo yosh avlod vakillarini savodxonligini oshirish barobarida aniq fanlarga bo'lgan qiziqishini ham oshiradi. Matematika fanidan o'tkazilayotgan mazkur ochiq dars 2-sinf o'quvchilari uchun juda qiziqarli bo'ldi, chunki dars davomida qiziqarli o'yinlar ham tashkil qilindi. Ushbu dars jarayonini nafaqat maktabning pedagogik jamoasi, balki o'quvchilarni ota-onalari ham kuzatib borishdi. Bu haqda bizning tajribali o'qituvchimiz shunday deydi. 16-chi ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'quvchilari yosh avlodga ta'lim tarbiya berish ishlarida ularni sog'lom, barkamol farzand qilib o'stirish uchun o'zining bor imkoniyatlari va mehnatlaridan unumli foydalanyaptilar. Mana bugun bizning maktabimizda jonkuyar ustozlarimizdan 2-B sinfining ustozi Qurbonboyeva Miyassar matematika darsidan, 2-A sinf o'qituvchisi Qulumbetov Olimboy matematika darsidan, 4-A sinf o'qituvchilari ham o'qish darslaridan ochiq darslarni o'tkazdi. Bu ochiq darslarda ular turli interfaol usullardan foydalanib, o'quvchilarni bilim olayotgan bilimiga, ularni dunyo qarashini kengaytirishga moslagan holda turli ta'limiy o'yinlardan foydalandilar. Bu kabi ochiq darslar maktabning boshqa sinflarida ham yuqori saviyada tashkil etilib, yangi PET texnologiyalarga asoslanib o'tkazildi. Bu ham o'z o'rnida maktabda ta'lim sifatini nechog'lik rivojlanganidan darak beradi. Biz bugun e'tiborimizni bejiz boshlang'ich sinflardagi o'qish jarayoniga qaratmadik, chunki o'quvchi boshlang'ich davrda bilimni qanchalik mustahkam egallasa, yuqori sinflarda ham fanlarni shunchalik tez va yaxshi o'zlashtirib borishadi. Maktabning tajribali o'qituvchilari ta'limning mana shu jihatiga ham katta e'tibor qaratishgan. Fevral oyi munosabati bilan matematika fanidan ochiq dars tashkil qildik 2-A sinfda. O'quvchilarimiz hammasi 100% qatnashdi. Bizlar har haftada ochiq dars tashkil qilamiz hamkasblar bilan, o'qituvchilar bilan. Maqsadimiz biz bir-birimiz bilan tajriba almashish, bilganlarimizni o'rgatib, bilmaganlarimizni o'rganish. Maqsadimiz shu o'quvchilarning bilimini, samaradorligini oshirish. Farzandlarimizning barkamol shaxs bo'lib kamol topishida sifatli ta'lim tarbiyaning o'rni nechog'lik beqiyos ahamiyatga ega ekanini barchamiz anglaymiz. Bulardan tashqari maktabda prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus doirasida ham ko'pgina salmoqli ishlar amalga oshirildi.
Bugun ezgu niyatda qadalgan yaxshi parvarish qilingan nihol ertaga albatta o'z mevasini berganidek, yurtimizda yosh avlod kamolatiga qaratilayotgan yuksak e'tibor va g'amxo'rlik ham kelgusida kutilgan samarasini berishi shubhasiz. Zero yoshlar davlatimizni otalarcha mehrini va ishonchini yurakdan his etib ulg'aymoqda. Yurtimizda oilaviy nodavlat bolalar bog'chalarining tashkil qilinishi ta'lim tizimida yana bir samarali faoliyat bo'ldi. Bugun Ellikqal'a tumanida ham nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarining safi kengaymoqda. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 2018-yilning 5-aprel kuni maktabgacha ta'lim tizimini yanada rag'batlantirish va rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzolagan edi. Bu kabi chora-tadbirlar albatta kelajagimiz egalarini komil barkamol bo'lib voyaga yetishlari uchun xizmat qilib kelmoqda. Jumladan Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim tashkilotiga qarashli 11-sonli Madina oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasi o'z ish faoliyatini samarali ravishda olib bormoqda. Bolalarga maktabgacha ta'lim muassasasida malakali pedagoglar yosh avlodga ta'lim tarbiya bilan birga ona vatanga muhabbat, ota-onaga hurmat ruhida tarbiyalashmoqda. Shu jumladan 11-sonli Madina oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham barcha qulayliklar yaratilgan. Maktabgacha ta'lim tashkilotida 25 nafar tarbiyalanuvchilar ta'lim tarbiya olib kelishmoqda. Ko'rib turganingizdek, yosh avlodni san'atga qiziqishlarini orttirish va iste'dodlarini namoyish eta olishlari uchun har xil mashg'ulotlar, bayram tadbirlari o'tkazib kelinadi. Vatan jonim, vatanim qizim, ko'rib ko'rganim, istiqlolim, ko'rganim, O'zbekiston gulshanim, bag'ra olib bag'ringdan ulg'ayaman mehringdan. Vatan jonim, vatanim, O'zbekiston gulshanim, sen o'xshaysan onamga, maqtay butun olamga. Vatan jonim, vatanim, O'zbekiston gulshanim. Maktabgacha ta'lim tizimini yanada takomillashtirish, maktabgacha ta'lim muassasalari tarmog'ini kengaytirish, malakali pedagog kadrlar bilan ta'minlash, bolalarni maktab ta'limiga tayyorlash darajasini tubdan yaxshilash, har tomonlama intellektual, axloqiy, estetik va jismoniy rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratish maqsadida oilaviy nodavlat tashkilotlarini yanada ko'paytirish va rivojlantirish ko'zda tutilgan. Oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 2019-yil 1-fevralda ish faoliyatini boshladi. Tashkilotimiz 25 o'ringa mo'ljallangan. Hozirda 25 ta bola tarbiyalanmoqda. Bolalarga malakali tarbiyachilar ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Mashg'ulotlarimiz ilk qadam davlat dasturlari asosida olib borilmoqda. Tashkilotimiz zamonaviy inventarlar bilan jihozlangan. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.